Assalomu alaykum. Fasadni plitka shoxda mana yangiliklar. Gibki kaminimizni boshladik. Yana bir obyektimizni Gulobod qishlog'ida tugatdik. Obyektimiz mramor fasonida, foni qora bo'ldi. Mana o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Mana burchaklari mana bunday tumba qilib seri o'ndaqada chiqardik. Seri mramor bu ham. Ha, tumbalarni bunday qilib chiqardik. Obyektimiz 125 kvadrat mana. Atkos qismini tunikadan qildik bu yerda. Atkos qismini gibki kaminni o'zidan qilsa ham bo'ladi buni. Prosta bu yerda tunikadan qilaman dedi. Mana tunikadan qilib qo'ydik. Bitta atkosni qildik. Hali qolganini qilganimiz yo'q. Mana. Bo'ldi, mramor fasonda bo'ldi. Ba'zini sokol qilmamda qorada chiqardik mana. Bu quyoshga, suvga chidamli fasad qismiga, fasadni oboy hisoblanadi. Suvga, issiqqa chidamli, qishga chidamli. Hech nima qilmaydi. Yuvsangiz ham bo'laveradi buni ustidan. Kamida choy bo'lib qolgandan keyin yuvib tozalab tashlayverasiz bemalol. Mana. Loy urib ko'rsatamiz mana. Loyni chapladik. Loy tiydi mana shunday duolizga. Ustidan nashli qilasizda suvni olib bitdaversangiz ketdi, toza bo'ldi, qoldi mana joyi. Bemalol buni yuvaverasiz mana. O'zbekiston qilganda biz qila olmaymizmi mana? Mana yana bir ustidan uraman, yana bir ustidan loyni urdik. Mana. Mana ketdi loy. Bo'ldi, tamom, chotki, hammasi mana. Biz hech nimasi qolgan yo'q mana loydan. Tumbalarni mana bunday qilib chiqardik, burchaklarni. Mana. Mana bunday chiqadi. Atkoslari tunikadan bo'ladi bu yerda, atkoslari polnosti. Mana. Sokullarimizga kelsak, sokullarimiz fasadni plitkadan qilamiz, xudo xolasa. Qora fasadni plitkadan bo'lib chiqadi bu yerlar. Mana kimda mana shunday mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Buning ichiga hamma narsasi kiradi, 100 so'm narxi. Ish haqisi ham kiradi, hamma narsasi kiradi buning ichiga. Ustona obeti baland joy bo'lsa, lesasini bersangiz bo'ldi. Agar kimda usta bo'lsa, o'zim uraman degan bo'lsa, 65 so'mdan dastavka qilib beramiz. Hamma joyga dastavkamiz bor. Hammaga rahmat. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz.